Assalomu alaykum azizlar. Bugun 3-chi darsimizni boshlaymiz. 3-chi darsda Microsoft Office Word dasturida ishlash. 2-chi darsda tanishgandik Word dasturi haqida. Hozir 3-chi darsda Microsoft Office Word dasturida ishlash. Oldingi darsda va'da berganimdek, hozir maktab o'quvchilari uchun referat yoki mustaqil ish uchun 100 tayyorlaymiz. Qanunda boshladik. Istolimizni ochib oldik. Birinchi video darsimizda bir do'stimiz kompyuter klavishini qanday qilib ekranga chiqarish haqida so'ragan ekanlar, kommentariya qoldirgan ekanlar. Hozir shuni ko'rsatib o'taman. Plus minusga kiramiz, plus minusdan C programmaga kiramiz. Bu yerdan sichqoncha roligini aylantirganimizda mana pastga tushadi, yuqoriga aylantirsa yuqoriga chiqadi. Bu yerdan standartni bo'limiga kiramiz. Bu yerdan esa spetsialni vozmojnostga kiramiz. Mana spetsialni vozmojnostga kirganimizdan keyin mana bu yerda ekranli klaviatura bor. Mana shuni hozir mana bu panelda mixlab qo'yganman, panelda saqlaganman. Osonroq bo'lishi uchun, dars o'tishim uchun klavishda ko'rsatib o'tishim uchun kerak bo'ladi. Mana bu yerda asti o'rni esa mana bu yerda. Mana ustiga bitta bosamiz. Mana bu yerda chiqdi. Buni X qilamiz. Endi sichqonchasiz topamiz shu bo'limni. Mana bunday qilamiz. Mana pastga tushamiz, C programma enterni bosamiz. Standartniga. Mana standartni enter. Pastga tushamiz. Spetsialni vozmojnost va ekranni klaviatura. Endi bu asosan klavishlarimiz ishlamay qolganida yoki bo'lmasam kompyuterni klavishsiz faqat sichqonchaning o'zini boshqarayotgan paytimizda kerak bo'ladi. Hozir buni pastga olib qo'yamiz va mavzuga qaytamiz. Microsoft Office Word dasturini ochamiz. Новый документ. Bizda yangi dokumentni ochib berdi. Endi birinchi bo'lib bu listimizni bezaymiz. Design bo'limiga aytamiz. Design bo'limidan granitsa stranitsaga bosamiz. Sichqonchaning chap tugmasini bosdik. Xo'sh, mana bu yerda bizni listimiz turibdi. Listimizni atrofiga chiziq yo'q. Mana bunday qilsak, mana chiziq paydo bo'ladi. Bunday qilsak agar boshqacha chiziq mana ko'ramiz. Oddiy chiziq paydo bo'ldi. Yana kiramiz, minusga bosib ko'ramiz. Mana, mana bu yerlarga o'zgarishlar kirdi. Lekin biz agar oddiyroq 100 shu tayyorlamoqchi bo'lsak, oddiyroq chiziqlardan foydalanamiz. Agar chiroyliroq bo'lishini xohlasak, biz mana bu yerga bosamiz. Mana bu yerga bosganimizda bizga har xil figuralarni ko'rsatadi. Biz shulardan birini tanlaymiz. Mana buni tanlay qolamiz. Mana bu yerda bizda listimizda qanday joylashishini ko'rsatdi. Bu juda qalinlik qiladi. Menimcha bitta bosib ko'ramiz. Bu juda qalinlik qiladi. Buni mana bu orqali mana 31 ga turibdi. Pastni bossak mana ingichkalashadi. Ingichkaroq qilsak agar o'zgina jiddiyroq ko'rinadi. Ko'p qalin qo'ysak bachkana ko'rinib qolishi mumkin. Mana bunday bo'ldi. Endi
boshlaymiz. Katta harflarda birinchi yozamiz. Bu uchun biz katta harfda yozishimiz uchun klaviaturadan, klavishdan caps lock deb yozilgan mana bu tugma bor. Shuni bosib qo'yamiz va yozishda davom etamiz. Yoki bo'lmasa mana bosganimizda harflar kattalashdi. O'zimizni kompyuter klavishimizda ham shuni bosamiz. Bosib qo'yamiz va yozaveramiz. Yozganimizdan so'ng caps lockni o'chiramiz kichkina harflarda yozmoqchi bo'lsak. Yoki bo'lmasa shift tugmachasini bosib turib harfni bosamiz. Va faqat bitta harfni bizga katta qilib beradi. Bitta bosib, bitta qo'yib yormasdan harfni bosganimizda. Mana masalan O'zbekiston deymiz. Bu harflarimizni yozib bo'lganimizdan keyin ham o'zgartirishimiz mumkin. Belgilab olamiz. Belgilab olish uchun esa shift tugmachasini bosib turib, orqaga mana ko'rsataman. Shift tugmachasini bosib turib, qo'yib yormasdan ko'rsatkichni chap tarafga qaraganini bosamiz mana. Bizda belgilab oldi. Yoki bo'lmasa, buni belgilab olish uchun sichqonchani chap tugmachasini bosib, qo'yib yormasdan belgilab olamiz. Belgilab olingandan so'ng buni hammasi katta harfda bo'lishini xohlasak, Shift va F3 tugmasini bosamiz. Shift F3 esingizdan chiqmasin. Mana bu yerda yozib ko'rsataman. Shift plus F3 tugmachasini bosganimizda bu o'zgardi. Buni yana o'zgartirishimiz mumkin. Belgilab olamiz. Shift F3. Mana hamma harfi kichkina bo'ldi. Yana bitta bo'lsak, bosh harfi katta, qolganlari kichkina bo'ldi. Hozir Z mana bunga qo'shilib qolgani uchun Z ham katta bo'lyapti bizda. Buni hammasini katta harfga qo'yib yoramiz va caps lock tugmachasini bosib qo'yib, res duplikasi deymiz. Enterni bosamiz. Endi men o'zim Buxorodan bo'lganim uchun Buxoro viloyati deymiz. Buxoro shahar yozib bo'ldik. Endi caps lockni o'chiramiz. Masalan, 25-chi son deymiz. Son maktab o'quvchisi deymiz. Bu endi o'quvchini ismini ruchka bilan yozish uchun mana bunday chiziq chizib qo'yiladi va bunda ruchka bilan yoziladi. Bu chiziqni chizishimiz uchun bizga shift tugmachasini bosib turib, mana bu tugma bosiladi mana. Chiziq belgisi bor, mana. Pastga tushyapti. Shiftni bosmagan holda bosganimizda mana shuni o'rtaga tushadi. Bu chiziqcha belgisi. Asli bu chiziqcha belgisini biz shift tugmachasini bosib qo'yib yormasdan bosib tursak, mana bunday chiziq bizga hosil qilib beradi. Enterni bosganimda mana shunday holatga keldi. Ko'pchilikda shunaqa bo'ladi. To'liq chiziq bilan belgilashni so'rayapti. Lekin biz ana bu orqaga degani bor. Shu ishon bitta bo'lsa agar joyiga qaytadi. Su harfni yozganimizda buni o'chirish uchun mana shundan foydalaniladi. Bu haqida aytib o'tmayman. Bu uchun uzr so'rayman. Mana shuni bossak bizda ayrimlarda bunday yozilgan bo'ladi, ayrimlarda orqaga qaragan strelka bo'ladi. Mana shu bilan o'chiramiz. O'quvchisi ning deymiz.
informatika fanından deymiz. Mustaqil ishi. Endi biz yozuvlarini yozib oldik va buni belgilab olib o'rtaga tashlaymiz. Hozircha mana buni o'chirtiraman, bizga xalaqit berish mumkin. Word dasturida yozayotganimizda buni kattalashtirish va kichraytirish uchun mana bu Ctrl tugmachasini bosib turib, sichqonchaning o'rtasidagi rolikni aylantirganimizda u yaqinlashadi va orqaga qaytadi. Mana bunda. Yoki bo'lmasa, mana bundan ham o'zgartirishimiz mumkin. Mana plus minus. Biz o'zgini oldiroq qo'yganimiz ma'qulroq. Bizga bu kerak. Xo'sh. Endi O'zbekiston Respublikasi bu harflarning birinchi bo'lib times ga qo'ya olamiz. Mana bu chiroyliroq ko'rinadi menimcha. Bu harflarni kattalashtiramiz. Kattalashtirish uchun mana bundan foydalanishimiz mumkin. Mana bitta bosganimizda razmer kattalashadi, mana buni bosganimizda kichrayadi. Ana bundan ham o'zgartirishimiz mumkin, mana. Katta bo'ldi. Bu O'zbekiston Respublikasi. Buni kichraytiramiz o'zgina. Maktab o'quvchisi informatika fanidan mustaqil ishi. Buni bunday qilamizda buni belgilab turib yoki bo'lmasam buni kopirovat qilib nusxa ko'chirish qilib oldingi darsda ko'rgandik, buni belgilab olamiz, nusxa ko'chirish yoki verist qilib olamiz. Verist qilib olganimiz ma'qulroq. Bu yerdan ketdi. Endi esa stavka bo'limiga o'tamiz. Stavka bo'limidan WordArt'ni tanlaymiz. WordArt. Bu yerdan esa shaklini tanlaymiz. Mana bunga qo'yamiz. Mana bu yerda mana tekst yozing deyapti. Tekst yozing. Buni o'chiramiz. Mana bu mustaqil ishi deb yozganimiz ma'qulroq ekan. Buni belgilab olib kattalashtiramiz. 40 72 48 dan 72 ga sakrab qolyapti. Biz buni 55 ga qo'yamiz. 60 ga qo'yamiz va enterni bosamiz. Endi buni to'rt tarafga olamiz. Pastidan esa Buxoro shahar deymiz. 2021 o'quv yili deymiz. Yoki 2020-2021 o'quv yili bo'ladi. Enterni bosamiz. Bu pastga tushib qolyapti. Buni o'rtaga qo'yamiz va buni ana bu oralig'i ikkita so'zni oralig'i sal kattalik qilyapti bizga. Buni mana bunday qilib, mana bu yerdan udalit interval pole abzasi deymiz. Mana bir-biriga yopishib qoldi. Shunisi chiroyli ko'rinadi. Ayniqsa mana shu uchun buni kattalashtirishimiz ham mumkin. Mana masalan 3 ga qo'ysak pastga tushib ketadi. 2 mana 2 ga qo'ysak oralig'i ochildi. 1.5 1 1 ga qo'yamiz va enter tugmasini bosamiz. Bu pastga tushib ketayotgan sababi mana bu yerdan
Bizda ko'rinishi kerak edi chetdagi buni lineykalari. Hozir pastni shuni ham ochib olamiz, chetdagi lineykalarni. Mana bu yerda mana lineyka degan joyi bor. Lineykaga bitta galochka qo'yamiz. Va faqat shu yilgacha yozish mumkin. Mana belgilab qo'yilgan, mana. Mana shuni pastroqqa tushiramiz. Mana. Chunki mana bu so'z, mana Buxoro shahar, kimning bu pastroqqa turishi kerak, mana ko'p pastga tushdi. Bu uchun mana bu yerdagi harfni ozgina kichik qilsak, bu yuqoriga chiqadi. Mana. Xuddi mana shunda turgani. Mana shriftini o'zgartiramiz. Va ozgina oralig'ini ochaylik bu. Juda ham yopishib ketdi-da. Mana. Yana buni ozgina kichraytiramiz. Kattaroq qilamiz buni. Mayli, shunday tursin. Endi biz oddiyrog'ini taxlab ko'rsatdik. Agar kimgadir murakkabrog'i bo'lsa, buni Abizaniyada Telegram manzilimiz bor. O'sha manzilga rasmga tushirib tashlab bersangiz, o'shani ham taxlashni o'rgataman. Xuddi shunday holatga keldi. Yoki bo'lmasam, buni kompyuterda ham yozishimiz mumkin. Mana bu yerda buni o'chiramiz va mana bu belgi orqali yozamiz. Bu yozilgan so'zning tagiga chiziq chizadi. Mana buni tagiga chiziq chizdi. Mana buning ham tagiga chiziq chizishimiz mumkin. Xuddi mana shunda. Orqaga qaytamiz. Mana bu belgi bilan orqaga qaytishimiz mumkin. Qilingan ishni bekor qiladi. Xo'sh, bu yerdan mana shu belgi orqali yozamiz. Biz Abdullayev Fozilcan deya qolamiz. Jonning informatika fanidan mustaqil ishi. O'zgartirishimiz ham mumkin bu. Buning shriftini mana bu orqali. Mana. Bu xuddi ruchka bilan yozilganga o'xshab qoldi. Mana shunday ko'rinishga keldi. O'zbekiston Respublikasi Fuqarolar Qorashahar maktabi o'quvchisi Fozilning informatika fanidan mustaqil ishi. Xuddi shu holatga keldi. Endi buni kompyuter xotirasida saqlaymiz. Saqlash uchun mana bu saxranit tugmasini orqali saqlaymiz. Saxranit tugmasi orqali biz to'g'ridan to'g'ri saqlashimiz mumkin yoki bo'lmasa agar faylga kirib saxranit kak deymiz va joyni tanlaymiz. Qayerda saxranit qilishni? Bizda rabochiy stol, ish stolimizda saxranit qilishimiz mumkin yoki obzorga bo'lsa joyni tanlashimiz mumkin. My documentga saxranit qilaylik. Mana bu ikkinchi darsni oldingi darsda saxranit qilgan edik. 3-chi dars deymiz. Mustaqil ish yuzi deymizda enter tugmasini bosamiz yoki saxranit tugmasini bosamiz. Bu bizda mana saxranit bo'ldi. X ni bosamiz. Hozir oldingi darsda ko'rsatib o'tmaganman.
oldingi darsda ozgina shoshib videoni ham ozgina kamroq tayyorlab qo'yganman. Hozir yana bir narsani ko'rsatib o'taman. Biz hozirgina saqlaganimiz, saqlanit qilganimiz o'sha jild yuziniga qaytib kiramiz. Pusk menyusi orqali My Document. Xuddi shu joyga saqlanit qilgan edik. Mana bosamiz ustiga 3-chi dars mustaqil ish yuzi. Ustiga sichqoncha chap tugmachasini 2 marta bosamiz yoki o'ng tugmachasini bosib upgrade deymiz. Mana shunday qilib kiraylik. Har xil usulda ko'rsatishga harakat qilaman esingizda qolishi uchun. Xuddi saqlaganimizdek turibdi. Biz hozir bunga biron o'zgartirish yoki bironta harf qo'shmasdan x ni bossak, shunchaki chiqib ketadi. Lekin bunda biron bir o'zgartirish kiritsak, masalan, ism familiyasini o'zgartiramiz. Boshqa shriftga qo'yib yozib ko'ramiz. Xohlagan shriftga qo'yilishi mumkin bu. Mana bunga qo'yamiz. Mana. Abdullayev Bozorjon deymiz. Ning informatika fanidan mustaqil ishi. Xuddi shunday qilamizda biz x ni bosamiz. Endi bunga o'zgartirish kiritdik. X ni bosganimizda bizdan so'raydi. Siz o'zgartirish kiritganingizni saqlaysizmi deyapti. Biz agar saqlash qilsak, bizda ana bu Abdullayev Bozorjon holatida o'zgartirganimiz holatida saqlaydi. Ne saqlanit desak, agar saqlamaslikni so'rasak, bizda oldingi holatda saqlaydi. Abdullayev kim edi? Unisi Abdullayev Fozuljon holatida saqlaydi. Mana bu keyingi o'zgartirish kiritganimizni saqlamaydi. Admin qilsak agar bekor qilgan bo'lamiz. Shu yopishni, dasturni yopishni bekor qilgan bo'lamiz. Biz buni o'zgartirishlarni saqlaymiz. Va bundan chiqamiz. Bugungi mavzumiz bo'yicha ozgina bo'lsa-da ma'lumotga ega bo'lgan bo'lsangiz, men juda xursandman bundan. Keyingi darslarni o'tkazib yubormang. Agar savollar bo'lsa, opisaniyadagi Telegram manzilaga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Salomat bo'ling azizlar.